Akalar, assalomu alaykum. Chuma kasali hali ham to'xtamabdi. Xo'sh, dorimiz keldi hozir. Bu sotuvda yo'q, bu faqat zakazga keldi hozir. Zakaz bo'lsa, olib keltirib beramiz. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi, effekti zo'r. Bu yoqdan qo'li. Keyin buni xohlasanglar 2 oyda bir, endi cho'ntakka qarab, xohlasanglar 1 oyda bir berib tursanglar bo'laveradi bu dorini. Meni kallam ko'ryapsizlar. Endi bilmayman, misol chuma tekkan, hali akalardan so'ranglar qanaqa kasalligini, chumaligini. Bitta kelsa hammasini qirib yuboradi ekan. Lekin buni berib tursanglar, Xudo xohlasa sababini qilib tursanglar, yaxshi bo'lib ketadi. U chuma kasali shunday ekan, tomoqda olib qo'yadi ekan, keyin hazm qildirmaydi ekan. Yo'q aka, ketdim man. Ha, hazm qildirmaydi ekanda. Keyin hazm qildirmagan evaziga qusadi kaptar. Keyin ichi o't suyuq keladi. O'sha shundan keyin to'sh quriydi. Kaptar don yemagan evaziga ozib ketaveradi. O'shandan keyin ketaveradi. O'shaning uchun xohlovchilarga berib tursanglar bo'laveradi. Ammo zakazga chaqirtirib beraman. U специальный bitta ikkita qanaqa nomini ham bilmayman. Gapni ochig'i, agar bilsam aytardim. Misol ko'pchilik narsa so'raydi, aytaman. Mana manaqa deb, lekin buni aniq dorisini qanaqaligini bilmayman. Ular ikkita dorini, uchta dorini qo'shib chiqarishadi. Ular tayyorlab berishadi. 1 litr suvga tayyorlanib beriladi. Uni misol keyin ham bitta video qilib chiqaramiz to'lig'ini. Agar o'shunaqa profilaktika beraman deydiganlar bo'lsa ham beramiz, chaqirtirib beramiz. Xudo xohlasa effekti yaxshi. Pochtalar keldi, ikkita pochtamiz bor mana. Bu bilan bu keldi, keyin bu kaptar keldi. Kaptarni yangi ko'rayotganlar bo'lsa 600 mingga berdi, 800 ming edi. Yo'q, 800 mingga baraka bo'ladi, u aka kelmadi, keyin bizga 600 mingga endi akamiz tanishida Shohmirzo akamiz 600 ming qilib berdi. Oq ko'z, ko'k jiyak. Oq oqrog'i ko'ymay, ko'kroq oqroq jiyak, lekin jiyaklari ham zo'r xullas kaptarni. Bir tagini ko'rsatib qo'yay, mana tagi. Tagi qora, dumi qora, lekin maydalari sal-sal oq, bo'yinlari ham qora. Xudo xohlasa kaptar qattiq uchib o'ynaydi. Uchayotgan kaptar. Chiqib ketib qolmasin. Kaptar kuchli. Ha, kaptar uchirayotgan bo'lgan xullas. Yaxshi kaptar, jiyaklari ham zo'r, ko'zi ham. Ammo jussasi sal kichikroq ekan, endi kattaroq modaga qo'shadi. Стойка liroq, zo'r, kattaroq modaga qo'shsa chiqaraveradi. Uchuvini asosan endi naram moda ham beradi-yu. Endi ikkovsini ham yakka parvozni jublasa bilmayman, kaptar tushadimi, qaytib tushmaydimi. Sal bundayroq uchgani ham yaxshida, ja tushmay qolsa ham qiyin bo'ladi. Endi ko'ramiz sharoitga qarab. Hozir akamizni o'zida anaqasi bor ekan, modasi. Shu zaril degan oldi. Nasib qilsa buni bir ushlab yerlarda ko'rsatib video qilamiz, Xudo xohlasa. Dori bo'yicha ham alohida chiqarasizlar. Hozir ikkita pochtamiz bor, Xudo xohlasa kutib oldik, endi qaytdik. Hali zakazimiz bor, колодец da, shu yoqqa ketamiz endi.